Akalar, bugunni hisobiga 10x avtomobilni sotib oldik. Ko'rishinglar mumkin. Biqinida удар i bor, biqinini yorib tashlagan. Ya'ni tasavvur qilinglar. Ikkita mashina bir xil 10x avariya bo'lyapti. Oq 10x qora 10x biqiniga uryapti. Ko'rishinglar mumkin. Удар davomida ikkita eshik, o'rta стойка, karnizlarni ichiga olib kirib tashlagan. Salon holatida airbaglar otmagan. Sababi oldi butunligi uchun airbag otmagan bo'lishi mumkin. Endi orqalariga o'tamiz. Orqalari ideal turibdi. 2023-yilda ishlab chiqarilgan 10x avtomobili 50 ming kilometr masofani bosib o'tgan, без люк, avtomat varianti ekan. Endi bu yog'iga o'tadigan bo'lsak, yoqdan удар bo'lgan, bu tomoni bilan bordyurga borib tekkan ekan. Adashmasam, shunaqa bo'lishi mumkin. Bu mani taxminim, egalari aytmadi. Endi ko'rsanglar bo'ladi, ходовой larni yulib olgan, diska ballonlar joyidan chiqib ketgan. Buni просто tiqib qo'yganmiz, akalar. Oldi морда lari butun turibdi. Вообще ideal mashina bo'lgan ekan. Аккуратный minib qarab yurishgan, lekin baxtsiz hodisa tufayli mana shu holatga tushib qolgan, akalar. Egalari bizga murojaat qildilar, ya'ni qayerdan? Jizzax viloyatidan borib ko'rib sotib oldik. Xullas, butun O'zbekiston bo'ylab pachoq mashinalar olamiz. Bemalol murojaat qilinglar, akalar. Xullas, men aytmoqchimanki, mashinangizni bu kimga tashiysiz bizdan tashqari, qaysi pachoqchiga? Ular narxlida, ulardan balandroq olishga harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha unaqa yerga urib, asabingizga tegib, unaqa narsa bo'lmaydi, akalar. Xullas, pastda nomer qoldiramiz. Pachoq mashinalarni judayam, judayam zo'r narxda sotib olamiz. Baland-baland olishga harakat qilamiz. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, salomat bo'linglar.